assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan aymatin jamoasi va men ulug'bek zalobiddinov ho'p bugun sizlarga o'tkir respirator distress sindrom haqida gapirib berishga harakat qilaman qanaqa mexanizmda kechadi qayerda qanday sabablardan keyin qanday holatda paydo bo'ladi to'liqroq tushuntirib berishga harakat qilaman undan oldin agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz bizni telegram va youtube kanalimizga obuna bo'lihngizni tavsiya beramiz va juda judayam u yerda ko'proq ma'lumotlarni o'rganishingiz mumkin ho'p tayyor bo'lsanglar ketdik do'stlar bu qanaqa jarayon va qayerda kelib chiqadi qnday kelib chiqadi degan bo'lsak nomidan kelib chiqib turibdi o'tkir yani jarayonning o'tkir bo'lishi jarayon o'tkir bo'lishi respirator ya'ni jarayoni o'pkada bo'lishi o'pkada bo'lishi va sindromligi ya'ni simptomlar yig'indisiligi ya'ni bu alohida bitta kasallik emas ya'ni qaysidir kasalliklardan keyin kelib chiquvchi simptomlarning yig'indisi ekanligini o'tkir jarayonligini va bu jarayon o'pkada bo'layotganligini bildirib turibdi nomidan kelib chiqib turibdi Xo'p, ketdik birinchi normal anatomiyasi ko'rib chiqaylik alviolani normal anatomiyasi Alveolalar bilamiz asosiy vazifasi kislorod va karmonat angit almashinuvi ya'ni alveolalar ustidan e, kapilyarlar bilan qoplangan to'r qilib kapilyarlar bilan qoplangan bo'ladi asosan karmaangia to'yingan qon keladi qayerdan o'ng organlardan organlardan vena qon tomirlari orqali o'ng bo'lmachaga o'ng bo'lmachadan o'ng qorinchaga o'ng qorinchadan o'pka arteriyasi orqali bu yerga kelyapti to'yingan bo'lib kelyapti krma aliolaga o'tyapti alvoladan kislorod kapillarga o'tyapti va endi u qarab ketyapti qayerga boradi to'rtta o'pka venasi orqali chap bo'lmachaga boradi chap bo'lmachadan chap qorinchaga chap qorinchadan esa organlarga avort orqali chiqib ketadi kislorodga to'yingan qon demak kapillarni tashkil kapillar kapillyar doim o'zi asosan kapillyar qavatlari ko'p bo'ladi lekin bu yerda faqatgina bitta endti qavati bor xolos mana bu tizib bo'lganimiz bittagina qavatdan tashkil topgan bo'ladi va usta bazal membranasi bo'ladi bunday bo'lishiga asosiy maqsad ya'ni qavatining ko'p qavatli bo'lmaganligi asosiy maqsad kislorod va almashinuvning oson bo'lishi uchun shunday tashkil topgan bo'ladi endi u normal holatda bilasizlar mana ertrotitlar trombotitlar va neytrofillar doimo aylanib yuradi qon tomiri ichida alveolachi alvela qanaqa tashkil topgan alvela ham ustdan faqatgina bir qavat bittagina qavatdan tashkil topgan bo'ladi ya'ni epitelial qavatni tashkil topgan bo'ladi va endi o'zida u ikki xil turdagi pnevmatit yoki alvelatit tashkil topgan bo'ladi alvelatit alvilosit ikki xil bo'ladi birinchi tip va ikkinchi tip ikkalasining ikki xil strukturaga ega va ikki xil funksiya bajaradi birinchi tip mana bu ati bir bular bular yassi joylashgan ko'p joyni egallagan asosiy funksiyasi kislorod bilan karbonat angidrid almashinuvini ta'minlash yaxsi joylashgan ko'p joyni egallagan funksiyasi kislorod bilan angidrid almashinuvini ta'minlash ikkinchi turi mana bu joylashgan bo'ladi ya'ni to'r burchak to'rtburchakikkinchi tipi berilgan asosiy funksiyasi esa mana bu yashilda chizib bo'lganmiz, mana yashil holatda turganlari bu surfaktant Surfaktant sintez qilish ikkinchi tip vazifasi Surfaktant. mana bu lamellar bdi deyiladi lamellarni kletki deyiladi tanachalar mana bu qizil deb belgilangan asosan ular surfaktant sintez qiladi ya'ni aynan shu hujayralar surfaktant sintez qiladi surfaktantni vazifasi mana yashil bo'lib turib ichini qoplab turibdi yashil bo'lib ichini qoplab turibdi Masalan, bu yerda e, surfaktant tarkibida fosfolipidlar bor fosfolipidlar bor fosfolipidlar bor bu yerda albatta alvilani ichida ozgina bo'lsa ham suyuqlik bo'ladi aynan shu suyuqlik yordamida agar fosfolipidlar bo'lmasa bo'lmasay bo'lmaydigan bo'lsa bir biriga yopishib qoladi спаздение bo'lib ya'ni ya'nim o'pkadagi alvolalar bir biriga yopishib qoladi va vauman kollars qoladi ko bo'lmay qoladi ya'ni bir biriga yopishib qolganligi uchun surfaktant sintez bo'ladi surfaktant tarkibida fosfolipidlar esa uni alviolalari bir biriga yopishib qolishini oldini olib turadi sintez bo'lib turishi kerak doim endi anatomiyasini ko'rib bo'ldika menda qanaqa holatda uh, kelib chiqadi <ım> o'tkir ar sinnomlaydigan bo'lsak asosan har xil yallig'lanish jarayondan keyin kelib chiqadi asosan pnevmoniya bo'lishi mumkin yoki shunga o'xshagan yalng'lanch bilan boruvchi kasalliklardan keyin kelib chiquvchi jarayon sindrom bo'ladi misol uchun normal holati normal deb qoamiz chap tomoni mana air space mana bo'shliq ya'ni havo almashinuvi bo'lishi kerak mana ikkinchi turdagi lar mana bular birinchi turdagi bu yer esa surfaktant sintezbolan surfaktan ho'p bu yer esa yashil chizilgani bazal membrana esa bu intertiti bu kapillyar bilan aloda orasidagi bo'shliq bu esa kapillyar endotel hujayralari eletrositlar va endoteli shunaqa ya'ni normal holatdagi shu chap tomondagi endi o'ng tomondagi o'tkir respirator de holat nima bo'lyapti yallig'lanish jarayoni bor yallig'lanish jarayoni bo'lgandan keyin u yerda albatta bilamiz nima bo'ladi birinchi bo'lib u yerda yallig'lanish mediatorlari ishlab chiqarilishi boshlanadi to'g'rimi yalig'laish mediatorlari ishlab chiqarish boshlanadi misol uchun prostaglandinlar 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 u yerga ximotaksis qilishni boshlaydi ximotaksis qilish qanday bo'ladi selektin sintezini oshirishadi ular selektin selektiv sintezni oshiriadi selektinlar esa mana bu qon tomirni memranasiga chiqib joylashadi joylashgandan so'ng qon tomirda yurgan netrofilalar tushadi netrofilar kelib ushab turib bu yra yalglaish ayoni o'kazib berai yarig'lanish bo'layotgan joyga o'tkazib beradi prostaklandinlar va qon tomir o'tkuzchnlini oshirib berishadi demak prostaklandinlar yalig'lansh paytida chiqyapti prast nima qilyapti qon tomir o'tkazuchanligni oshiryapti orasidagi orasini orasini ochyapti va selektinlar sintez qilib selektinetrofillarn xemotaksiz qilyapti neytrofillar yarilnsh o'chog'iga kelyapti neytrofilla qon yurgan edi end ular yarig'lansh o'chog'iga keldi qon tomir orqali endi ular nima qiladi mana aktiv aktivated netrofil neytrofillar keldi o'zidan lab chiqaradi rosta rost nima edi rost reaktiv oksien space deyiladi bu peroksidlar peroksidlar yoki ohash minuslar ya'ni kislorodning erkin radikallari bular juda yam o'tkir molekulalar hisoblanadi bular 'sha hujaralarni parchalab parchalab tashlaydi qanaqa parchalab bularni bitta vodorodi kam bular hujayra membranasidag bitta vodorod olib to'yinadi shuni hisobiga hujayra membranasi buziladi rostlar asosan o'zi nentrofillar bu yordamida bakteriya mikroblarni o'ldirishga harakat qiladi lekin bu jarayonda yani, bu yerda l'lashish uchun ya'ni bu yerga kelgandan so'ng esa endi rostlar sintez qilyapti rostlar esa o'zi da chiqyapti ya'ni o'sha alveolalarni o'zini parchalab tashlayapti endi ishlab chiqarilgan bu yerdagi prostaglandinlar titakinlar interlekinlar sintezi bu bo'ldi hammasi endi ular alvilani o'zidagi makrofaktni aktivlaboadi o'zi alvolada makrofag bo'lardi normada u makrofak vazifasi tashqaridan nafas yo'llaridan alvilaga kirib qolgan bakteriyalarni o'ldirish edi to'g'rimi endi u aktivlangan makrofaglar ham o'zia t faktr alfani interlekin sakkizda interlekin olti interlekin o'nni sintezini oshirib yuboradi qaytaraman interlekin olti sakkiz tez uni sintezi oshai v tomir nir faktri sintezi oshadi makrofaglar tomonidan yana yalag'ish ochog'i bo'lyapi bu interlekin asosiy vazifasi yalg'sh jarayonini kuchaytirib berish ya'ni yanaham netrofillarni ko'proq chaqirish yoki shunga o'xshash immun hujayralarni chaqirish bo'ladi asosiy vazifasi endi qo'shimchasiga nima qiladi mana bu yerda ko'rgan bo'lsanglar o'zi bo'ladi fibrablastlari nasos vazifasi fibrintola sintez qilish bo'ladi endi uni sintez qilish uchun bizga qanaqadir ta'sir kerak bo'ladi mana sintez makroaada sintez bo'lgan interlekin olti o'n va sakkiz asosan interlekin sakkizlar va qolgan interlekinlar bu yerda bizda nimaniiakivlaoradi fibraa aktivlanishi bizga fibrin fibrintola sintezni oshirib beradi fibrin fibrin nima biriktirish to'qimaga oid bo'lgan hujayrlar ya'ni tog'lar bo'lib u qattiqlikni ta'minlab beradi yalg'aish o'chog'iga keladi fibrin tog'lar qoplanadi misol uchun yallansh bo'ldi shu hujaralarga yarlash bo'lyapti ustini qoplayveradi boshqa rangna qalan ustini qoplab chiqadi ya'ni qattiqlik beryapti ustini qoplab chiqyapti ya'ni umuman endi funksiya bajar olmaydi umuman umuman funksiya bajar olmaydi k bo'ldi va chiqqan interlekinlar boshqalar bu yerda galin qopig'ini ta'minlab beradi galin qobil hosil bo'lishini ya'ni bilasizlar galin biriktiruvch to'qima aynan bu jarayonlar qanaqa bo'lyapti hamma jarayon bo'ldi bu yerda hujayra o'lib bo'lgan уже nekroz bo'lib bo'lgandan keyin bo'lyapti hamma jarayon уже o'lib bo'lgan hujayralarni ustini fibrin tolar bilan qoplabib galin bilan qoplanib turib bu yer qattiqligi ta'minlab beryadi taa beryapti undan oldin esa bizda nima edi po o'tkazuvchalini oshirgan edi suyuqlik ham to'la bo'lgan bu yerga suv umuman buy qolmadi ichkariga suv to'li bo'lgan undan tashqari bu yerda hujayralar o'lib bo'lgan funksiya bajarmayapti hech qaysi hujayralar ustiga esa gia qobog'i bilan qoplandi tola bilan qoplandi umuman bu yerda va endikisro valmh bo'lmayapti umuman umuman endi bu aliola umuman ishlamayapti alio ishlamaganligi sabab uh, ishlamagandan keyin albatta bizda gipoksiya bo'ladi ya'ni aynan kislorodga arag almashilmaydi mana bu qon hali ham karmontangri turaveradi almashtinmaydi va shu karmontangrit bilan qaytib ketaveradi shu narsa ya'ni nima bo'lyapti oddiy oddiyala jarayoni oddiy yallanish jarayoni umuman bitta demakchi bo'lgan hujayra zararlangan hujayra o'zidan prosta chiqardi prostolai bu yerga nima qildi netrofil chaqirdi netrofil o'zidan rostlari chiqardi rostlar hujayralarni yana ham kuchliroq zararladi va makrofaglar aktivlandi makrofaglar aktivlangandan keyin o'zidan intellekin olti o'n sakkizni sintez qildi intellekin olti sakkiz o'n hujayra hosil bo'lishini va fibroblast aktivllab fibrint tollar sintez bo'lishini oshirdi fibrint tola sintezi oshgandan keyin bu yerda hujayralar nаборот o'lgan hujayralari qoplab chiqdi fibrin tollar bilan endi umn bu alvola umuman ishlamay qoldi yaroqsiz bo'ldi ichida suyuqlik to'la uh, va oa qoplangan o'lib bo'lgan hujayra umuman bu, bu alvola endi umuman funksiya bajarmaydi do'stlar endi bu asosan i rentgenda ko'rinadi o'zi gipoksiya bo'lyapti bu jarayon chunki alvoa ishlamagandan keyin gipoksiya jarayoni kuchli bo'ladi ya'ni adishka deydi ya'ni nafas yetishmovchiligi bo'ladi havo yetishmovchiligi bo'lib shunaqa jarayonlar bo'ladi ya'ni bu, bu yerda ko'rinadi o'zi ya'ni oqarib qoladi o'zi ya'ni funksiya bajarmayotgan ichida suv to'ladiku su, suv su bor shuning uchun umuman u yerda nafas jarayoni qatnashmaydi nafas olishda qatnashmaydi bu bu rentgen edi bu kompyuter tomografiyasi mana bu ko'rib turganinglar bu anaqa umurtqa bu ikki tomondan ko'rinayotgan esa o'pka shu o'pkada oq oq joylarni paydo bo'lishi ya'ni ichida suvning suyuqlikni bo'lishi ko'rinyaptida shu kontrastda suyuqlik ko'rinadi ya'ni o'pka umuman ishlamayapti degani ho'p endi diagnoza qilishim uchun asosan to'rtta kriteriya kerak bo'ladi bizga to'rtta kriteriya bo'lsa keyin o'tkir deb qo'yamiz ya'ni jarayon o'tkir bo'lishi ya'ni tez bo'lishi bu yillar davomida yoki oylar davomida bo'lmaydi jarayon shunaqa o'tkir bo'ladi сразу boshlanadi va сразу umuman al ishlamay qolgani uchun gipoksiya kuzatiladi har ikkala opkada ham bo'lishi ikkala upka ham baravarga bo'lishi shish bo'lishi nafas olishda ikkala lopka ham orqada qolishi ya'ni asosan shishni hisobiga bo'ladi отtokn hisobiga shish ichga shu suv to'lib qolayotandi qani mediatorlar hisobiga o'tkazuvchanlik oshib suyuqlik o'tayotgandishishib qolayotundi aksiginatsiyani uch yuz millimetr simob ustundan kamayib ketsiaksiginatsiyani qanday qilib o'lchaymiz buni hozir ko'rib chiqamiz yani o'lchash uchun bizda asosan nima bor tomirdagi qon tomiridagi tomiridagi kislorodni parchalab bosimi kislorodni parchal bosimini bo'lamiz nimaga havo tarkibidagi ya'ni nafas olgan havoni tarkibidagi ya'ni f o ikki deyiladio kislorodni konsetratsiyasi bor xuddi shunga ya'ni foiziga bo'lamiz misol uchun aytaylik sakson millimetr simob ustunda bo'lsa anaqa qon tomir ichidagi kislorod miqdori misol uchun aytaylik bu kslorod foizi misol uchun o'ttiz besh deb olaylik nol o'ttiz beshga bo'lamiz bo'lsak ya'ni bu ev apparatlarini ko'rsar shu narsai ko'rsatib turadi ya'ni 35 beshga bo'ladigan bo'lsak ikki yuz chiqadi ya'ni millimetr ya'ni bu uch yuzdan kam ekanmi uch yuzdan kam ya'ni uch yuzdan kamligi bu jarayonni past bo'layotganligi havoni tarkibida kislorodl beryapmizu lekin nima tarkibidagi arteriyani ya'ni qon tomirni tarkibidagi kislorod kam lekin havo tarkibida yaxshigina foiz beryapmiz lekin kam ya'ni bu yerda gbo'lmayotgnigini bildirib beradi to'rinchi kiteriy yurakka bog'iq bo'lmagan holatda shish shshbo'lishi ya'ni hishi yurakka bog'liq bo'lmaganligini buni exoka ko'rsa bo'adi y i yurakda patologiya yo'qligini bilamiz chunki yurakda ham agarda patologiya bo'ladigan bo'lsa shish paydo bo'lisi boshlanadi bilasizlar qoni yashi a bera olmaganligi uchun misol chun chap onch etishmovchili bo'lsa chap qorinchaga qon o'pkadan kelyapti to'g'rimi chap qoroncha ishlamayotgan bo'lsa o'pkadan qon qabul qilmaydi qabul qilmaganlik uchun o'pkada qolib ketib qoladi suyuqlik o'pkada suyuqlik qolib ketib qolgandan keyin u suyuqlik qayaqada chiqarish kerak o'shanda o'pkaga haydab yuboradi o'shanda ham suyuqlik mana bu insga to'lib qoladida mana bu joyga mana bu suyuqlik to'lib qoladi suyuqlik shuning uchun mana buni bosib qo'yadi alviolani alvдавление qilib turib bosib qo'yadi shuni hisobiga ham alvola ishlamay qoladi unda ham xuddi shunaqa jarayonlar kelib chiqadi shuni farqlash uchun e, e, yurakka bog'liq bo'lmaganini farqlash uchun qilib ko'rib turib yurakni bilamiz qancha fraksiya болsa qanaqa bo'lyapti necha foizi bo'lyapti fraksiya fraki ko'ramiz endi bo'ldi asosan shular bu jarayon tez bo'ladi ko'proq o'lim bilan ya'ni jarayonni davolash mexhanizmiga to'xtalmaymiz davolash mexanizmi qanaqa bo'ladi asosan mana shu yeragi suyuqlikni yo'qotish yalg'lash ylglashi ldini olish chnki yalglani uchli bo'ladi yalg'lanishi oldini olish suyuqlikni yo'qotish berib va kislorod berish bo'ladi eng muhimi kislorod berish kerak bo'ladi chunki bu yerda газомен bo'lmayapdi gidaksiya dianoz bo'layotgan bo'ladi asosan shular Xo'p, do'stlar qolganini yopiq guruhda darslarimiz ko'rib chiqamiz savollar bo'lsa men bemalol profil qoldiraman yozishingiz mumkin bo'ladi va kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi hammaga rahmat salomat bo'linglar do'stlar